بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت علي كرم الله وجه أتكن لردك پیغمبر مز عليه الصلاة والسلام قزلرگا سز بلن بزن نزدمزد قول بلن سنالیک بر سیب قلگن بولد کرس حیران بولدگن نرسلرنگن بیرد. لیکن عزیزلر پیغمبرمز علیه السلام قزلر فاطمه آنمزگه شنده بر سیب قلگن ایدلر که افسوس که بو سیبنی هیچ خیسمز قلال میبنیز. قیامت که چه حرکت قلب هم قز بارلر بنا قسیب قلال میبنیز. بنده سیب قلشلیگ چون پیغمبرمز علیه السلام ده بار بولگن بایلیک بزده یترلیگ بولمیبد. بو قنده سیب دیسیز ما عزیزلر؟ بو معنویت سیبه، بو تقوا سیبه. پیغمبرمز علیه السلام فاطمه آنمزگه منا شنده سیب بردلر، شنده تربیه بردلر. نتیجه ده فاطمه آنمز همه نرسنه الله اچونگینه سیودگان برار بر نرسنه ترک کلسه یمان کرسه الله اچون قلدگان بولدلر. زاهدلیگلره تقوالره شنده ایدی که اوزلردن باشقالرنی استون قویردلر، باشقالرنی غمه بلن یشردلر. کلردن برکنه حسن و حسین رضی الله عنهما لر بیمار بولب قالدلر. فاطمه آنمز رضی الله عنها و حضرت علی رضی الله عنه و اولرنی خزمتکارلر فیزه دیگن بر ایال بولارده. منا شو اوچللر اگر حسن و حسین رضی الله عنهما لر تزالب کتسلر اوچ کن روزه تودامز دیب نظر قلگنه کلر. پیغمبرمز علیه السلام نبیرلر فاطمه آنمز فرزندلر کزن قارلر حسن و حسین رضی الله عنهما لر تزالگنلردن کین ular roza tutdilar. Fatima onamiz kechqurunga birinchi kuniga bir arpadan bo'lgan nonda olib kelib, endigina dasturxoniga qo'yib iftorlik qilmoqchi bo'luvdi. Bir miskin odam kelib yordam so'rab qoldi. Yemoqchi bo'lgan nonini ularga berdida o'zlari hech narsa yemadilar. Ikkinchi kuni yana iftorlik qilmoqchi bo'lib, xuddi shunday arpadan bo'lgan nonni qo'ygan edilar. ularni oldilariga yana bir yetim bola kelib so'raganida unga ham rahmlari kelib o'zlari yemasdan berib yubordi. 3-chi kuni bir asir keldi, unga ham berib yubordi. Shu holatda 3 kun o'zi yedigan narsani boshqaga berib och o'tirganlarini tarixchilarimiz aytadilar. Bu esa Fatima onamizni o'sha payg'ambarimiz alayhissalom bergan ma'naviy seplardan bir ko'rinishi edi azizlar. Hatto Alloh haqqazza va jalla ularni sha'niga Qur'oni Karimda oyat nozil qilib ular nazirga vafo qiladilar. Yomonligi keng tarqalgan kundan qo'rqarlar. O'zlari taomni yaxshi ko'rib tursalar ham uni miskin, yetim va asirga berarlar. Albatta biz sizlar faqat Allohning roziligi uchun ovqatlantiramiz. Buning evaziga sizlardan mukofot yoki tashakkur xohlamasmiz. Albatta biz qo'rqinchli, shiddatli, uzun kunda o'z Robbimizdan qo'rqamiz derlar degan oyati karimani nozil qildi. Mana bu oyati karima ayni Fatima onamizning shallarida edi. Azizlar, Fatima onamiz tasavvur qiling azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlarining hayotlari. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhisalom Fatima onamizni oldilariga borib qoldilar. Ularga astagina, qizim, bir necha kundan beri taomlanganim yo'q. Uyda yedigan biror narsangiz bormi dedilar. Shunda Fatima onamiz juda xijolatchilik bilan jonim sizga fido bo'lsin. Ya Rasululloh, uyda hech narsamiz yo'q dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom birma-bir boshqa ayollarini ham oldiga kirib chiqqan edilar. Biror bir yegulik bo'larmikin deb orzu qiluvdilar. Hatto jonajon qizlarining uyida ham yegulik yo'q ekan. Ha azizlar, siz bilan bizni qiyomatda Kavsar suvi bilan serob qiladigan, siz bilan bizni boshimizga mushkul kunlar tushganda bizni shafoat qilib himoya qiladigan, ummatim yaxshi yashasin deb yig'lab duo qilgan ulug' zot, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimiz alayhissalom qorinlari ochligidan yeyadigan taom topolmaganidan birma-bir ayollarini uylariga kirib Fatima onamizdan ham so'raganlarida taom topilmasliklari sizu bizlarni yanada shukronalikka, yanada Allohga hamdlar aytishga undaydigan bir voqeadir. Payg'ambarimiz alayhissalom Fatima onamizni oldilaridan chiqib ketganlaridan keyin bir oz o'tib Fatima onamizga 2 dona non bilan 1 bo'lak go'sht keldi. Darhol haligini oldilarda, Allohga qasamki buni o'zimdan ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga berishni afzal ko'raman dedi. Orqalaridan darhol
o'g'illari Hasan va Husayn radhiyallohu anhum ularni yubordilar-da, "Bobangizni chaqirib keling tezda" dedilar. Ular borib, "Bobajon, uyimizga taom kelib qoldi" deb chaqirdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam borib qarasalar, qizlari xursand bo'lib kutib turibdilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, jonim sizga fido bo'lsin, taom keldi bizga" deb bir lagancha o'sha solib qo'ygan 2 dona noni bilan va bir ozgina bo'lak go'shtini oldiga qo'ydilar. Birdan Fatima onamiz hayratlanib ketdilar. Ne ko'z bilan ko'rsinki, tog'ora katta lagan non va go'shtlarga to'lib yotardi. Holbuki 2 dona qo'ygan edi. Hayron bo'lib qoldi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Hazrat Ali'ni, Imom Hasan, Imom Husaynni, boshqa ahli baytlardan hammalarini chaqirtirib olib kelib, haligi taomda yegizdilar. Fatima onamiz aytadilarki, taomni yeb to'yib ketdik. Bolalarimiz yetdi, hatto qo'shnilarimizga ham tarqatdik dedilar. Mana bu Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning mo'jizalari Alloh haqqazza va jallaning taomga beradigan barakasi edi azizlar. Biz ba'zan hamma narsani miqdoriga, shakliga qarab o'rganganmiz. Albatta, bu bizning ko'zimizga oz ko'rinishi mumkin, lekin agar har bir narsada Allohga tavakkal qilsak, Alloh uni barakasini berib qo'yar ekan. Mana bu haqiqiy baraka edi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam mana shu kelishlari bilan, Allohga shukrona qilishlari bilan va Fatima onamizni habibimizga bo'lgan muhabbati tufayli Alloh bu ozginagina taomga baraka berdi. Fatima onamiz o'zlari hayratlanib, ikkitagina non bilan bir bo'lak go'shtni laganda to'ldirib turganligi, non va go'shtlarga to'lib ketganligidan ko'ziga yosh olib, Alloh subhanahu va taologa hamd aytganliklarini aytib o'tadilar.